Moskvadan kelganimdan ham bilmaydilar. Hozir uni o'zlari jo'ja qarayapti ekanlar. Dada! Men keldim. Ya, otam o'zi uy yuguryaptilar. Ya. Bormisan? Otajonim, yaxshimisiz? Xavotir. 10 kun ketganimga shuncha sog'indingizmi? Men sog'indim. Bu yoqqa, bu yoqqa bitta yangilik ko'rsatam sana. Qara. Nimalar qildim mana. Oo, to'yingiz bitib qoladi. Ya, mashalloh. Zo'r qilibsiz-ku. Endi shunga Mana men keldim-ku dada. Endi hammasini qilamiz. Sizni подписчик larim ham sog'ingan. Daresxona deyaveradi, hammasi Daresxona deyaveradi. Hurmatli подписчик lar, mana shu yerdaman. O'sha ishimiz. Mol boqamiz, qo'y boqamiz. Keyin yana to'yga ketamiz. Yo'q, yugurib. Otajonimni ko'ryapsizlarmi? Mana qanaqa yaxshi ko'radilar uzoqdan kelganimga. Bo'l, otajonim. Kim bolasini yaxshi ko'rmaydi? Boringizga shukur, otajonim. Mana men endi mana keldim. Ana endi men sizga bu qo'l balo qilib ovqat qilib beraman. Tuxum qovurib beraymi? Mayli qizim, nima qovurib Yo'q, qizim deyaverasiz.